salom aziz yurtdoshlar mana bugun sizlar bilan embran ilovasini kompyuter versiyasiga kirishni o'rganamiz faqat telefonda buning uchun bizga google kerak bo'ladi ana googlega kiramiz videomiz yoqsa albatta sizlardan liyk va obuna bo'lishlaringni so'rab qolamiz bundan ham boshqa sekretlarni chiqarib boramiz mna bu qidirish tizimiga ishlamay qoldi imbrein saytiga kiramiz birinchi chiqqan saytga bosamiz doimgidek faqat tepadagi uchta nuqtani ko'ryapsizmi ana shuni bosib disko veriyani to'rtburchak ichida gоcka qilib qo'yamiz bo'ldi shu bilan bizning imbren ilovamiz kompyuter versiyasiga kirdi mana bizda yangicha o'zgarishlar dars kurslarini ko'rishingiz mumkin siz sotib olsangiz xuddi shu yerdan kurslarni o'rganishingiz mumkin menoz sotib olmaganman mana hech narsa yo'q hisobimni ham ko'rishingiz mumkin nol shunday qilib kompyuter versiyasiga kirishinglar mumkin ancha yaxshi o'rganasizlar mana bu telefon versiyasidagi imbrain sizlargashui ta'kidlayman mana bu imbrainni ko'ryapsilar bu hech qanaqa ilov emas bu faqat yorliq saytdagi yorliqchani bosh ekranga qo'shish bu mana bizda ham xuddi shunaqa bo'ldi endi faqat bu yerda yaxshi ishlamaganligi uchun kompyuter versiyasidan kirishingizni tavsiya qilamiz videomiz yoqqan bo'lsa obuna bo'ling layk like, bosing va o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring xayr salomat bo'ling